Assalomu alaykum, hurmatli oilaviy to'n obunachilari. Bugun, xudo xolasa, Dilorom xolam yanında Hazorasp Metraj tovar narxlari, obunachilar, dim arzon bo'lib ketdi. Ya'ni yangi tovarlar keldi. Limon gullilar keldi. Limon gulli ko'ylaklar keldi. Keldi. Assortimenti ko'p. Qarang, assortimenti. Assalomu alaykum. So'mdan. Sog'misiz, xola? Sog'misiz? Izlama, ine. Eng katta assortiment desak, adashma olamiz. Bu yerdan o'sha desangiz, Angren mushta, bu yan, men to'rt yon tarafdan shu yerda. Imon tarafimiz Bag'astenka, G'olib bozordan kelasizlar. Toza darvozadan o'tmay holat yetsangda o'ngda chapda. Bu yon tarafimiz Toshkentstanka, Toshkentstankadan toza darvozadan o'tganlikda o'ngda chapda. Aytaring endi. Ine. Odamlar o'zlari, ko'p odam, klientlar so'rab turverdi. Hava. Limon gullilari. Hava. Mana bular binoan, ine. Qani? O'zina qora однотонный lar ham bor. Mana qarang, Gullilar 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdan qo'yib berdingiz. 10 ming so'm limon. Yine yangilik, hurmatli obunachilar, 10 ming so'mdan qo'yib berdilar. Limon gulli ko'ylaklar. Ip sorinchadan qo'yib berdingiz. Binoan, ular 10 ming. Ular 10 ming so'm. Olib turibdilar. Yine qarab turibsizlar. 10 ming so'mdan ketdi. 10 ming so'mdan limon gulli. 10 ming so'mdan, yine hurmatli obunachilar, 15 ya dedilar, 10 mingga tushirib berdim dedilar. Har xillari bor. Yine bu yandan rosetkalar bor. Papillar geldi. Havan qani? Yine doyini 3'den tutup, yine bir adam 12'den beremiz. Havan qani doyillari? Doyun, bir taraf saylagan 15'ini. Bir Saylari saylagan 15 ming so'm bu yan tarafi. Yine bütün Türkmen peçet hemmesi yine Ha. gülsünler. Gulli narsa bitin. Qarang, hurmatli obunachilar. Gulli narsa. Yine yan başları yazılı orijinalları 15 ming so'mdan yine. Yine. Ya qoshlangan ham 15 ming so'm. Qoshlar ham 15 ming so'mdan. Bulam 15 ming so'm, bulam 15'ten. 15'ten. Ya'ni ichida saylaganingiz 15 ming so'm. 18'liklar ham yine 15 ming so'mdan kelaverasizlar yana. Qarang. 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 Bozor qo'lag'ining yurtkasi shu 28 ming so'm. Bizlarda 15 ming so'm. 15 ming so'm, to'g'rimi? Aynen. 15 ming so'm. Yana qarang. Yirik kelasizlar. Yine her iksirliklar bor. Yana gap yo'q, gap yo'q. Молодец. 15 ming so'mdan xola tanlaganingiz. Aynan taraf 12 dan qo'ydilar. Keyin 10 ming so'mdan qo'ydilar limon gulli ko'ylaklari. Bulam 15. Bulam 15. Zeki din assortiment hech kimda yo'q. Bugun bozorda odam kamroq salgina, obunachilar. Ha. Assortiment yine 100 xili bor. Hech kimda yo'q. O'zlari dim yaxshi biladi klientlar. Havo, bulanchadan dedingiz bular? 15 ming so'm ishdan. Bular ham 15 ming so'm saylagani. Saylagani 15 ming so'm dedilar yana obunachilar. Ko'rib tursinlar. Getdi 12 likdan asang, 12 ming so'mlikdan. Buni скидка qo'yib beradi hozir. Ki bu yerda limon gulli ko'ylaklarimiz 10 ming so'm. 10 ming so'mdan ketdi, скидка bahoda. Nataring, o'lchab bering. Limon gullilar. O'lchang, o'lchang. Endi biz bu yoqni ko'ramiz, xohlasa, keling esa. Endi 10 mingga tushdi yana bu. Noncha xizmat bular? Bular 15 40. Bularchadan edi bular? 15 dan edi. 15 edi bular. 10 mingga tushdi bular. 10 ming so'mga tushdi. 10 mingga tushdi yana bular. Xudo xolasa, xolamizlar. Dasturxonliklarimiz bor, aytib qo'yibmiz. 10 ming so'mdan yana keldi yana. Havo. Olib turadilar, xalq qolmadi. 10 ming so'm yana. 10 ming so'mdan dasturxonlarimiz yana. Qolmadi bundan, ay? Yo'q. Tovarlarimizni ko'rdingizlar, har xil assortimentda bor. Qarang. Lyonlar bor, lyonlar geldi. Qani lyonlarni ko'rasing. Yine 15 ming so'm lyon. Har xil цвет i bor. Lyon deyiladi ekanmi? 15 ming so'm. Jins цвет i deysan, молочный цвет mi? Hamma цвет lari. Mana qarang, расцветка lari ko'p. Бесцветный laring ham yana. Hammasi ranglari hammasidan bor. Qora chiqsa to'sana. Havo. Yine bular 15 ming so'm floriyalar o'zlari biladi. Keyin Floriyalar. Yine Qani? shu o'zlar 15liklar 7 ming so'm bizlarda. 7 ming so'm. Avvalgi reklamamda ham aytgandim, 7 ming so'm deb. Havo. Xalq kelib olib turibdi yine 7 ming so'mdan. 7 ming so'mdan. Xolag'ini berib kelyapsizlar yine. Havo. Bular ham 7 ming so'm, bular ham 7 ming so'm. Yine bu shpaplirlar. Endi necha dedilar buni? Endi 7 ming so'mligini. Yine 1.60, 1.70. 1.60, 1.70. 7 ming so'mdan. Yine. 7 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, ko'rib tursinlar yana. O'nlik yine o'lchab turganlar. Hammasi 10 ming so'm yine. Bular 10 ming so'mdan o'lchab turganlari. Yine gullisam yine hammasini olib turibdilar. 10 Yine. ming so'm. Ya'ni mana qarang, Hazorasp любой точка sini surishtirib kelishlari mumkin. Kelasizlar, 12 ming so'mlik paplinlar 10 ming so'm yine. Havo. 10 ming. Yana скидка bahoda qo'yibdilar, hurmatli obunachilar. Bular 10'dan. Yana xohlagan assortimentlaringizdan bor. Ish qilib Hammasidan bor, kelaversinlar, qaysidan kerak bo'lsa. Ibideni O'zbegim kafesi, O'zbegim kafesini yana Hamma yozdilar. yer 4 mesdan bizaki. 4 mesdan xolamizki. Yine ish olib turgan xalq yine. Yana xalqi ko'rib tursinlar, kelib olib atdilar ishidan, ko'rib tursinlar. Aynan tarafda ekan, bu ham, bu ham. Degan nechalar assortiment kerak bo'lsa bor, hamma narsa. Video narsalar, hamma narsalar bor. Ko'rib- Hammasi shuda, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar. Keling. Keling, Gavharcha xola, keling. Jonlarni toshdi bu ham kamerasi. Assalomu alaykum xola. Nomerlarni bir ayting. 97'dan 97 dan 202 57 01. 57 01. 14 do'kon, hurmatli obunachilar. Ana limon gullilar olib beribdilar, 10 mingga Ena. tushirib qo'yibdi. Limon gulli yo'naklari ketyapti deydilar hammasi. Hurmatli obunachilar. Natumnilar ham bor, qora barmoqlarini. Hammasidan bor. Ha. Hammasidan bor. Hurmatli obunachilar, kelasizlar, albatta sho'ra kelsangiz eng arzon narxlarda xarid etasizlar. Ko'rib, kuzatib borarasizlar. Ina, bu yoqda olib turibdilar, bu yoqda ishga 4 mestam shularga o'zlariniki. Kelarasizlar.